Kech qalaysizlar, tizimizlar. Ремень zo'r yo'lini topdim sizlarga. Mana bu ремень. Man nolib chiqib, yig'lab chiqdim. Mana bundan anaqa qizartiryapti deb zo'r yechimini aytaman. Bunda olasizlar. Men salfetka taqib yuraman, потому что ana oqib, terlab ketmasligim uchun, sutlar oqib ketmasligim uchun. Ремень ni taqayotgan vaqtimizda ana ko'kragi katta qizligida bu. Bunda orasiga bundoq qistirib olib, bundoq qilib ketirasizlar, bo'ldi. Surilmaydi ham, mana bu shiram ham qilmaydi, qizarib ham qolmaydi, ani засос ga o'xshab. Mana bitta joyda turadi. O'rtasini bundoq buklaymiz, orasiga qo'yib olamiz, bo'ldi. Sochlarni bundoq tashlab ketaverasizlar. Bundoq bor yo'qligi ham bilinmaydi, asabiylik ham buzilmaydi. Mana endi yo'lini topishim kerak. Mana buni boru. Mana shu menga muammo bo'lyapti. Bundoq orasiga bundoq bundoq yaxshi masala narsa topdim. Surilib ketayotganda. Mandan такой maslahatlar chiqadida. Har doim layk bosib, komment yozib, rekka chiqishni esdan chiqarmaymiz.